Ha, qo'chqor savdosi bo'lyapti ekan. Qo'chqormi bu, buqami bu? Buqa sifat Buqamisan, buqa degan qo'chqor ekan. Buqa. Gap yo'q. Puli necha bo'lar ekan? Kechaga buni yakka qilishyapti aka. 15 ga ham bor narx aytyapti. 15 ga. Sal torting sana. 15 millionga ham bor ekan. Qo'chqorlar. Yorvar kun boqishdi. Aylantiringchi. Gap yo'q. Bo'yka. 12 million savdosi. Tortgansizmi? Yo'q. Taroziga tortilmagan. 12 million. Mo'ljallaysiz qancha mo'ljallaysiz? 140 kilo bormi? Yo 30 kilo. Kattaroq bo'lsa yeral mo'ljalda. 140 dan ham balandmi? Chunki bu bir yil oldin o'z tashlaganimizda, ichiga muskula tashlaganimizda. Bir yil bu praktikada. Oyoq qarang. Gap yo'q, yorvar. 20 toza o'sha arashan liniyasi. Toza arashan ekan. Saroy. Saroy nomerlari. Kelaverasizlar, qo'yni optimiz. Eshitasan. Tagi bormi buni? Uyda bolasi bor. Bolasi? Necha nomer? 93lik. 93lik. 492 492 0206. 0206. Tishini ochingchi. Tishini ko'rsatmaydi usta. 4 ishdan o'tgan. 4 ishdan o'tgan tishini ko'rsatdi. 12 qilishyapti savdosi aka. 15 kami bor. Mana xudo xolasa ona bolamiz yana bitta. Mashalloh. Onasi 50 ta mana sog'lig'imiz. Bo'yi pashta 90 ga borib qoladi. 85-90 orasida xudo xolasa 50 ta qo'yimiz. Mana bolasi soliq. Bolasi oldidan qaraydi bolasini. Juda keng. Mashalloh. Karablyoskiy liniyadan tug'ilgan. Mana onasining ham to'shlari, oyoq qassaklari. Qo'yimiz xudo xolasa 4-tug'ishga tuqqan. Lekin xudo xolasa 4-5 yil bolasi bo'lsa bo'ladi, sog'lom qo'y. O'ta ham mana uzun bellari tekis. Oyoq kassaklari ham bo'shni, bolaning yaxshi ko'radi. Kassaklarini ko'rsatsizlar. Dumbalari ham tikka bolasi, razrezli. Mana onada ham dumbalar. Soliq qo'yim sotuladi. Bozor aloqaga chiqasizlar. 50 ta arashan qilaman deganlarga mana. Sog'lomimiz, mashalloh. Karabil. Liniya. Push. Bolasi 1 oylikka boryapti. Assalomu alaykum. Hurmatli qo'y ishqibozlari. Mana bizning 2 tish qo'chqorimiz. Bu graflini bo'ladi. Quloq 21, kalla, kastyak. Ko'rib baho berasizlar. Bo'yi 95-96 chiqdi. 95-96 bo'yi. 2 tish hozir. Yaqinda 2 tishga o'tdi. 2 tishga o'tganiga ham bir 2 oy, 2,5 oy bo'ldi. Orqa qismlari, dumba qismlari. Qo'chqorimiz. Tush qismlari mana. Ishqibozi bo'lsa qiziqqanlarga sotiladi. Mana akalar. Shedevr, liniya shedevr. Turchi jonivor. Mana qo'zi 5 oylik. Qiziqqanlarga mana
Assalomu alaykum, hurmatli Arasham muxlislari. 6 oylik qo'zi qo'chqorchamiz sotiladi. Qocha. Suyalar baquvvat, mana polvon qo'zi, qulog'i 20, o'ta svetli mana. Kallalari mana oqarib kelyapti buni ham, o'ta svetli narsa. Dumba razrezlari zo'r. Ona tomoni 80, ota tomoni fokus bo'lar. Orqasini qichi. Dumba tikka razrez mana. Oldini qiling. Voy, aylantiring. Yana bitta, mana old tomonlari polvon narsa. Mana kalla, garbanos, quloq joylashuvlari juda o'rnida, 6 oylik bo'ldi. Fokus liniya qo'zi qo'chqorimiz, juda baquvvat polvon narsa, ushalmagan. Chichirlik qilyapti. Qo'yvara. Bo'ldi. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Mana yurishtirishlar juda polvon narsa. Sherik rasa videoga tushib kelyapti. Assalomu alaykum Arasham muxlislari. Mana shu qo'chqorimiz sotuvda, qiziqqanlarga beramiz, zot qilaman deganlarga. Juda kasteylari baquvvat, ranglari ham o'ta go'zal, svetli qo'chqor. 2 tishdan 4 tishga o'tdi. Rasa tobiga yetib kelyapti. Suyalarga e'tibor berib qo'yasizlar, juda baquvvat narsa. Kalla formani qaranglar. Kalla ham ancha katta, o'ta svetli mana kallasi. Quloqlari 21, toza kalsodan 21, joylashuvlari ham zo'r tushgan mana. Mana lablariga e'tibor berib qo'yasizlar. Oldini bitta ko'rsatib qo'ying kalla formasini, mana kalla. Mana tushlari juda baquvvat narsa. Solilardan chiqqan uchun ozg'inroq holatda, xudo xolasa juda uzun. Bo'ylari padmetr akalar. Bo'ylari padmetr. Mana orqa kasteylar juda baquvvat. Orqani ham ko'rsataylik, razrezlari dakansa. Dakansa razrez mana. Quyruqlari ochiq, dakansa razrez. Chotqoralari keng. Eng muhimi akalar, chistata o'ta go'zal. Junni qaranglar. Jun o'ta toza. Rangi ham hozirgi kundagi shu idealniy ranglardan mana. Qo'chqor qilaman degan zot uchun aka-ukalarimiz bo'lsa aloqaga chiqasizlar, mana shu qo'chqorimizni beramiz. Bitta metrni ham tashab ko'rsatib qo'yay bo'yiga. Shunday tikka qilib qo'yib bering aka metr. Yotib olyapti qo'chqor. Akalar, xudo xolasa padmetr metrga yetib qoldi bo'yi mana. To'g'ridan uringa qo'yib olasizlar, 98 chiqadi xudo xolasa. Qo'chqor boqilmagan ozg'in holatda turibdi mana. Juda suyeli narsa mana, to'shlari, yelkalari, uzunligi yelkadan 1.5 mana tepadan tashay. Bu 7 ekan. Pasti 1.10 ga yaqin uzunligi mana. Juda suyeli narsa. Qiziqqanlarga mana qo'chqorni beramiz. Quloqlari 21. Aka tishini ham ko'raylikchi. Beraling metr. Tishini ham ko'rib qo'yingchi. Mana akalar, yangi 4 tish. Yangi 4 tish mana. Kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Assalomu alaykum Arasham muxlislari. Mana shu 5 oydan o'tib qolgan qo'zi qo'chqorimiz sotiladi, sotuvda. Juda go'zal narsa, suyaklari o'ta polvon, junlari toza, eng asosiysi mana quloq formalari. Quloqlari 22, shirinasi 11 ga boradi akalar. Mana quloqni ko'rsatib beraylik. Mana quloq. Quloqni ishlayman degan akalar bo'lsa, seleksiyada mana quloqni ishlasa bo'ladigan. Quloqlar juda go'zal, joylashuvlari ham, shirinasi ham mana yaproq quloq. 22 akalar quloq. Mana. Suyayni ko'ringlar akalar, mana suyaylar juda baquvvat. Oldini ko'rsatib bering, peredo'gin. Mana tush, suyaylar mana. Garbanos. Sekin kallalaridan ranglari mana oqarib, sarg'ayib kelyapti, xudo xolasa. Ancha ocharib ketadi bu hali. Mana orqa tomonlari ocharib kelyapti sekin. Dumbalari dakansi razredi.
Quyruqlar ochiq. Ochingda dumbani aka. Mana u eti oqarib ketadi bu hali, xudo xolasa. Mana oqarib kelyapti bu orqa tomonda. Mana bellari uzun, suyeli narsa. 5 oylikka zo'r, mana orqa kasteklari juda qalin. Liniyalari bor, hamma narsasi o'rnida. Qo'zi qo'chqorni qiziqqanlarga beramiz. Mana quloqqa qiziqadigan quloq chiqaraman degan akalarimizga mana tavsiya qilamiz. Juda polvon narsa. Baquvvat polvon narsa. Bular ham metr tashlab qo'yamiz bu yerda. Sakson plus ekan akalar. Endi uringa olsak 80 plusga olinaveradi. Quloqlar 22, 80 plus suyeli narsa. Keyingilarni hozir videoda ko'rsatamiz akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Chotda oralari keng, polvon narsa. Assalomu alaykum arasham muxlislari. Shu qo'zi qo'chqorimiz sotuvda. Qiziqqanlarga beramiz mana. Dumba razrez, suyak, quloq hamma narsasi kelgan. Ranglari ham idealniy mana, svetli. Qo'zi qo'chqor 5 oydan o'tdi. Quloqlari, shirinalari hamma narsasi o'rnida. Aka oldi pereda buni bitta ko'rsatib bering. Mana suyak oldimi. Oldi juda keng, juda polvon narsa. Suyaklari baquvvat, garbanos, mana kallalari ko'zini oldidan ocharib kelyapti, o'ta svetli narsa. Quloqlari ham 20 plus akalar. Quloqni ham ko'rsatib bering. Joylashuvlari zo'r mana. Yaproq quloq qalin, 20 plusda quloq. Eng asosiysi suyaklari moshni. Oldi orqa kastelar mana. Juda go'zal, ranglari ham idealniy, svetli. Dumba razrezlarini ham ko'rsatib qo'yamiz. Mana tikka dumba razrezlari bor. Chotda oralari keng, mana bellari yo'g'on narsa. 5 oylik. 5 oylik plus minusi bor. Mana old taraflari baquvvat juda. Qiziqqanlar aloqaga chiqarasizlar. Qo'chqor olib qolay dedi mana. Shifondagi qo'chqorlar sotilaveradi mana.